Yo, hammaga assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan har doimgidek Leon PUBG. Xo'p jigarlar, короче, Telegram kanaliga o'tib olamiz. 29 ta obunachi bo'ldi jigarlar. Mana har xil marta promo, o'zim promo olganlarimni tashlaganman bu yoqda. Mana 99 lik promolar olganman. Mana olayotganlar bor jigarlar. O'tib olinglar. Shundoq Telegramga kirasizlar. Bu yoqqa kirasizlar. Kuchukcha bosasizlar. Leon PUBG 0 qilsanglar, tamom. Mani kanalim chiqadi. И Telegram kommentariyada ham ссылка sini yozib tashlab qo'yganman jigarlar. Xo'p, короче, YouTube'ga kecha qo'ygan videoyim, bilmayman, ну, нормальный-ku, 80 ta bo'lib qolib ketdi. Bilmadim nimaga. Shorts ham qo'ygandim. Shortsim 178 ta bo'libdi, yaxshi. Ну, video ko'tarilmadi. Bilmadim nimaga, поддержка qilmayapsizlarmi yo rekka chiqmadimi. Xo'p, короче, mana shunday qilib qo'yamiz. Aytilgan keyslar aytilgan bo'lsa, shularni ochamiz va bu yoqdan VPNni o'chirib qo'yamiz, jigarlarim. Xo'p, jigarlar, 8 ta akkauntga olganman, 8 ta. Короче, bunday bo'ldi. 6 ta akkauntga ham UC chiqarsa bo'ladigan qilib qo'ygandim. Короче, UC'lar bitta chiqarsam, отмен beraveryapti ikkinchisida. O'shaning uchun endi faqat katta balans bo'lgan payti UC chiqaraman. Ungacha 100 balans tushsa, UC chiqarmaymiz. Только open case qilamiz. Nima bo'lsa ham risk, risk, risk qilib open case qilib yuboraveramiz. Qiziq emas. O'shaning uchun like, obuna bosib ketinglar. 300 taga ozgina qoldi. Keyin jigarlar, man stream qildim bugun. Streamga 28, 29 talab odam kirdi, lekin 10 ta, 11 ta like bo'lib qolib ketdi. Birinchi streamim, mayli, ничего, hech qilmaydi. Ну, streamga Telegram kanaliga o'tsanglar, shunaqa stream bo'ladi. Streamda TDM o'ynadik, bir ikkita bolalar bilan ubola qildik. И keyin UC'li lobbiga 50 ta layk bo'lsa qilaman degandim, bo'lmadi, afsuski. O'shaning uchun Telegram kanalimga o'tib olinglar, поддержка qilsanglar yaxshi bo'lardi, jigarlar. Tezroq 300 ta bo'lsak ham yaxshi bo'lardi. Hop, bunga qaysi keysga olganman? Elon Musk emas, demak, dublonga. O'ziyam 4 ta akkauntga dublon oldim manimcha. Xo'p, kichik hafta qani, bismillahirrohmanirrohim, go. Yana minus beradi har safargidek. E, to'xta, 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 bir marta. E, bir martagina to'xtab bermadi-da. Eh. 43 ekan-ku baribir. Xo'p, bitta jigarimiz, to'xtanglar, kommentlarini bitta ko'raylik. Xo'p, to'rtta kanalda obuna, layk bosdim. От души rahmat. Layk bosdim. Omad, rahmat, omad, rahmat. Aka, bitta VDda faqat KZ2 va kichik hafta bilan VD qiling. Okey, mana shunda faqat o'zi kichik hafta ochaman. Energy Designasdan salom. Mana shu boladan yasattirdim avatarkani. Mana shu Energy Designer degan. Zo'r yasarkanlar. Agar kerak bo'lsa, личка sini beraman. Yasattirsanglar, чётко qilib yasab beradi. 49 lik KZ2 oching, akam keysini. Xo'p. Boya streamingizni ko'ruvdim, televizorda yozinglar dedingiz, yozolmadim. Ha, bu от души rahmat, jigar. Videolar uchun bandan chiqarishni o'rgating. Hech kim keys aytmabdi, bitta shu bola aytibdi 49 lik akam oching deb. Okey. KZ2 dan hozir 43 balans bor. KZ2 dan qanaqadir keys ochib, короче, keyin ko'ramizda nima qilishdi. Xo'p, bitta 39 lik ochamiz. Kichik hafta deganlar jigarimiz, faqat kichik hafta ochamiz mana. Bitta berib yuborsa 80lardi. Yaxshi bo'lardi. Voy, блядь, мусор mi прям? Ебать. Yema, ye 16% ekan. Mana 34 berdi. O'shaning uchun qarang, jigar, aytgan kichik hafta oching degan jigar, ko'rdingizmi? Mana 16% da. Mana, mana 16%. Mana shuni o'rtacha xavf qilsak, mana hozir bitta o'rtacha xavfni ochamiz. Mana o'rtacha xavf qilsak, ko'rdingizmi, 11% ga tushdi. Shunisi yaxshida, o'rtacha xavfda bir xil paytlar. To'xta! Бля, to'xtaganda 110 edi, lekin bizga mana uni berdi. Vo, 11. A, StatTrak, ay, блядь, пиздец. Уже oqdik, блядь, 234 ekanda mana u. Eh, сука. Mayli, birinchi akkauntda oqdik, hech nima qilmaydi. Baribir UC chiqaramiz. Нормальный balans bo'lsa, ungacha chiqarmaymiz, jigarlar. Ye, молодец. Qanday bunchalik bundalik omadli. Bu darajada omadni ko'rmagansizlar, jigarlar. Просто bomba omad. Hop, bu akkauntga Case 2ga, bu akkauntga nima ekan? Bugun yangi keyslardan umuman olmadim promo. Faqat eski keyslarga oldim. Elon Musk или Pochitaga oldim. Ikkita akkauntimga, 4 ta akkauntga haligi oldim. Nima edi? Nimadir oldim. Pochita o'rtacha hafta ochaveramiz. Qani go. Baribir o'sha 57 ligini beradi, bilaman. Menga mifik bermaydi hech qachon. Voy bila, 57 likdan ham musor berdimi? Voy opamiz. Gap yo'q, просто gap yo'q. To'lka minus qilib tashlayapmiz. Yaxshi. O'sish bor minus qilish bo'yicha. 478 tikamiz. Bam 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 bam. Voy bila. Ikkitalikda 30 balans tikamiz. Bitta bosamiz. Hop, necha bo'ldi? 60. Vo, haromi. Aynan shu yerga chiqqanini qaranglarda, mayli. Necho, necho, necho jigarlar, necho. Hech nima qilmaydi jigarlar, hech nima qilmaydi. Bizaga endi, menga endi vashshe farqi yo'q, chunki o'sha yuzlarda atmay-atmay qilib tashlayapti. Qachonki normal balansga ko'tarsak, masalan, 500 gami, 600 gami ko'tara olsak, keyin chiqarib olaman o'zim. Ungacha to'lka risk bo'ladi endi bu yog'iga. Hech qanaqa 100 balans tushsa, 100 chiqarib olish degan narsa bo'lmaydi. Lekin shunday qilsam ham tushmayapti-da, qaranglar. Onasini emsin. Bitta mifik tushaver, bir marta iltimos. 139, ha, 171. At dushi, lekin to'xtab berganda, u pichoq yo'q ekanda. Va nihoyat, va nihoyat. Omad keldi bizga. Xo'p, Case 2dan bitta o'zimga Telegram kanalimda bitta bola aytdi, Deagle oching 129 lik dedimi, shunaqa dedi. I hozir 129 likni ochib olaylik birinchi Deagle'da, o'shani oching dedi. Xo'p. O'sha Deagle'dan bitta ochsak, keyin 49 likka yetadi. Hozir 49 lik ochsak, 50 balansga yetsa 120 qoladi-da endi, to'g'ri. Birinchi Deagle'da ochaveraylik, keyin ochamiz. Akemni rasmi bor 49 likni. Xo'p, Deagle. Buni foizini bitta ko'rayman. Katta 14% bor ekan. 16% ekan. 92 tushishi. Xo'p, o'rtacha haftachi. O'rtacha hafta qanday bo'ladi? 5%, blin, 18%. Okey, kichkina mana jigar Telegram. Mana ko'radi videomni, ko'rsa kerak. Siz uchun jigar at dushi mana ketdik. No, oqizsa kerak deb o'ylayapman chunki. Voy bila. To'xtaganda mana edi. Qaysini berdi bizga? Mana uni berdimi? Jalab. Vu, 180 beribdi. Qaysi? Oqi bor. Mana uni berganda to'g'rimi bizga? Oha, 170 dan tortib, 177 dan tortib 180 gacha ekan. 2000 gacha, 800 gacha ekan, lekin bizga 180 beribdi. At dushi. Rahmat lekin yomon minus, plyus bermadi. 130 ga otdi. 50 plyus, 51 plyus oldik hozir. No, просто gap yo'q. Aytgan keysizga rahmat jigar, at dushi. O'sha 223 balans, endi haligi jigar aytgan haligi 29, uni nima deyapman? 49 likni ochsak, bila telefon qizidimi cho'ta yaxshigina qotyapti. Ishlagan uka qiynama video olman. Mo'mayniki o'tib ketgan standoffga. Tavba yo'q. Uzr, uzr jigarlar, so'kib yubordim. At dushi uzr. Hop, 49 lik akam, o'sha ham yaxshi keys, uni bilaman. Bom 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 bom. Hop, kichik xavfida bunda anaqa katta foizli yo'qmikan bitta ko'rib, bu foizini ko'rsatmayapti. No da. O'rtacha turibdi ekanda, o'rtacha bosaveramiz. Kirganimiz o'zi o'rtachada turgan ekan. Voy, voy, voy. Manimcha o'tsa yaxshi emasmidi? O'tganda yo'q ekan. Ha. Yo'q, o'tganda musor ekan. Bizga musorni berdimi? Yo'q, mana uni berdi. Lekin 15 ta bu. Ye? Ye, nima bu? Ha, mana uni beribdi. Ha, shu bu ham 17-ku. Короче, jigarim, блядь, alam qilyapti menga oqizgani. Jigar siz uchun yana bir marta. Bu просто o'zimga ham alam qildi oqizgani. Anchagina oqizdi. Voh, u o'tdi хорош. Uy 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 uy. 59 bilan 216 gacha. Day, normallik ber. 50 beribdi. Блядь, 1 plyus xolos. Ko't ekan. Ko't. Xo'p, 189 balansimiz bor. Full case 2 ochamiz. Ana shu Deagleni yonidagi nechagina? Mana shuni ochardik, risk qilardik. Pastdan, pastdan. Yo, yo. Deaglega biz hali kelmadik-da, to'g'rimi? 129 bo'lsa Deagle, keyingisi 189 ekan. USP yetmaydi-da. 189 ga yetmaydi-da menimcha. Mana shu 129 ni ochamiz. 189 ga yetarkan. USP ochamiz. Qaramabman men balansga. Bitta 189 lik risk deganlar. Aytdim-ku, risk qilamiz to'lka dedim-ku. Prям пиздец berib yuborsa, xudo xohlasa, cho'tkisidan berib yuborsa, keyin olib qo'yamiz. Bir udaridan berib yuborsin bitta. По-братски USPjon. Baribir yomon qaranglar, kamligini qaranglar narsasini. 18%? 18% lekin 176 da. Bu degani 13 balans minus bo'ladi-da. Setrak bersa 967 пиздец. 4%. 40 berishi 4% da biladi. Yo, 36%? 27%? Nima bu? Пиздец bo'lyapti bu. O'rtacha xavfi-chi? 13%, 14%. Bu haliyam 36%-u. 27%, 31, 31%. Bu 78 berishi 31%-da. Bu anqaralarda u 17% 99 berishi. Ha, bu kes bo'lmaysiz-ku, ha. 3% 315 berishi. 3% 315 berishi. Lekin faqat mana shuni beradi deganida. Addush yoqamizda. O'rtacha xatda bu necha foiz bo'lib qolardi? 23% bo'lar ekan, lekin mana ko'tarilib ketadi-da. Mana shu o'rtacha xat 36%. Eh, блядь, bo'pti qani. Cho'zbidiga bitta risk bo'lsa risk qani. Bismillahirrohmanirrohim go. Mana shu yibanmidi? Voy, o'tgan shundan. Ey, bildim-da o'zi shuni berishini. Nimaga ham ochdim? Sizga. Eh, maslahatim ochib ko'rmanglar. Bekor ochdim-da. Balans ketsa mayli, просто ancha-muncha oqib ketdik-da, bittada prям. Bittada yaxshigina oqdik-da. 78ini berdi-da, o'ziyam. Setrakini berganda хотя 78 ga qanday anavi bor? Keyslar bor. 89 ga yetmaydi. Bu ham 79 a, shu shunga ham yetmaydi. Yo'q, to'xtanglar endi, shuncha kirdik. Uka qotmagan, блядь. Onangni nima bo'lyapti bu? Bo'ldi, всё, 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 yetadi endi haligi 79ligiga. Voy bilan. Lekin реально 189 ga ochib, 190 ga ochib, 78 balans. Блядь, 100 balansdan oshiq balansda minus qildikda, 100 necha hamdir balans minus qildikda. Eh. Mayli, keyingi safar unaqa xato qilmaymiz jigarlarim. 79 ga ochamiz. Kichik xavfida qanaqa ekan bunda katta foiz yo'qmi? 14, 15% bo'lsa mayli, lekin unaqa 30% bo'lsa boshqa ochmayman. 1% ekan-da, mana shu legendarni berib. Tabratki jigar, iltimos. Lekin afsuski bermaydi bizga. O't, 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 o't. Бля, mana uni berdimi? Vah, бля, 43. Okey. Cho'zilib ketdi lekin mana shu 44 u bu qilib yuraverib. Jigarlar qotayotgani uchun от души uzr so'rayman. Like, obuna bosib ketinglar, iltimoslardan jigarlar. По-братски. Voy, o't, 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 o't. Voy, bu ham 40, 50. Mayli, yomon emas. 51 berdi. 57 yaxshi. 57 balans qilib oldik. Xo'sh, jigarlarim, qani-go, nima ochamiz 57 ga? 57 lik. Men 59 ham emas, hozir sapyorga kirgani 59 ga. Da, 49 lik ochamiz. Kichik haftaga katta foizli narsasi bo'lmasin ish qilib. 12% bor ekan. Блядь. Бля, 18 xolosmi? Yemat, o'sha mana eng tepadagi top top 3 talikdan top 4-o'rinda turadigan narsa 18. Eh. 21. Bo'ldi. Endi от души sapyorga kirib, oxirgi balansimizda tikib risk qilishga harakat qilib ko'ramiz. Comeback qilishga. Voy, jalab shu bosganimga chiqadi. Xo'p, ну ikkita video, ikkita akkauntga ketdi xolos-da hozir jigarlar. Ikkinchi akkauntga o'ziga 178 berib, уже нормальный omad keldida jigarlar o'sha. Ну, xudo xohlasa, bu yog'iga ham yaxshi omad keladi degan omaddaman. Bunga qanaqa keys olganman endi, xudo biladi. Hop, qanaqa keys edi? Pastda. Pastga tushaveramiz, pastga. Bronza buqa, suv. Yo, dublon maskan, demak. Mana shu yerdan Ilon Mask emas, yo'q, bu yerdan. I. I. Ye, men bu akkauntga olmadimmi? I. Bu Firefoxga olmadimmi men jigarlar? Ye, men Firefoxga olmadimmi? Mana Firefoxga dublon oldim dedim. A, yo'q, hozir Fire a. A, Yibam mana jigarlar. O'zi hozir Firefox ochdik-ku. Долбоёб. 0.15 balans. Nima bu kezikida? Bitta narsaga ikkita akkaunt ochmadikmi biz? Yo, 3 ta akkaunt ochib yubordikmi jigarlar? Xo'p, men tushunmayapman lekin, Bir akkauntga Ilon Mask olibman, okey. Ilon Maskka kecha kuni qaysini mana tushdimi bizaga? Mana shu kichik hafta ochdikda, to'g'rimi? Yo'q. Bitta mifik jalka qilma, iltimos, ey, mana bitta mifik ko'ray. Ya o'tma. O'tmasa 63 edi хотя бы. Ya, бля. Vo, 600 deb berarganda to'xtaganda. Yaxshi, yaxshi. Tez tez kod bo'ldi bu akkaunt. 1.91. 30. E, давай лесенка o'ynaylik. Narvon. E, да, upgrade qilib ko'ramizmi biz ham? Qiziqishga 30 da hozir ko'ramiz. Qaranglar. 30 da 50 ga go. Shu ham o'tmadimi bizaga? A, yo'q, o'tibdi. Yaxshi. Endi лесенка o'ynaymiz. Ikkitaliga 25 tikamiz, bo'pti. Uchtalik, yo'q, ikkitalik yaxshiroq. Похуй, bu joyda bosaveramiz. Bizga qiziq emas. Tushmaydi deb bosaveramiz, tushib qolishi mumkin lekin. Ya, olmoqchi edim уже. Voy haromi. Da, sapyorga tikamiz. 25 u 52. Tan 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 tan. Tan tan. Voy, заебали shu. Nimaga? Shu oxirida ikkitalik bosganimga tushib qolishi kerak edi, asabni buzib bu ham. Эх, блядь, пиздец. Uff. Xo'p, jigarlar. Bo'yotibdi hamma yoq. Bilmayman nimaga, hech bermayapti bizaga. Bunda ham ilon emas katta ehtimol bilan, chunki bitta promoni ikkita akkauntga oldim. Da. Bismillahirrohmanirrohim deb ochamiz, lekin baribir foyda bermaydi. Bitta мифик ber, любой ni. Foydalar. Ye, bu 30 emasmidi? Bu 30 emasmidi? 30 balans emasmidi bu keys? Просто так прям ekanda onasini emsin. Ну, lekin gap yo'q. Qo'ldan kelgancha yediryapti, to'g'ri. Bittagina 178 berdi, xolos, bo'ldi. Boshqa hech nima bermadi. Да, конечно. А, ну, пиздец. А. А. Shalla 36-yu 36. Заебали уже. Upgrade'ga keraklik. Уже asabim buzilib ketyapti. 36.36. Mana qaranglar. 1 ga 1000, 1 ga 1000. Mana 1 ga 800, 1 ga 700. Да, пиздец. 36 36 ni 70 ga xolos, lekin baribir o'tmaydi. Да, 100% a, o'tibdi. Серьезно? Qanday? Да, keys 2 dan qanaqadir keys ochamiz. Go. E, да, Robloxdan 69 lik ochib yuboramiz bitta. Bu yerda 82 ta tangachamiz bor ekan. 82 talik tangachadan ochamiz hozir. Mana 81 talikdan ochamiz. Qani, go. Мифик berib qolsami, lekin baribir bermaydi. Легендарка bermaydi даже. Ha, aytdim-u, to'xta bersa. Eh, пиздец. Mana qaranglar, даже mashina ham bermadi-da. E, mashina berdi-yu o'zi o'ziga. 79 ta tangacha. 81 ta tangachaga ochib oldik. Да. 68 balansimiz bor. Genshin bermaydi. Mana shunga o'tamiz. Free Fire мусор прям. 68. 68 ga nima ochamiz? Bitta 67 lik keyslar yo'q, 69 lik keyslar yo'q. E, 68 nuke bor ekan. Shuni ochib yuboraveramiz. Baribir bermaydi, oqizadi, bilaman. Qaranglar, 001 da bermaydi-da. Da, faqat menga shunaqa narsa. Прям Mana uni bermaydi-da, mana u. Ha, bilan 20. Даже 47 ni bergan taqdirda ham biz yaxshigina minusdamiz-da. Da. Da, yana bitta upgrade qilamiz. 48.25. Lekin upgrade-da yomon o'tib berdi. Qaranglar-da. Nima bu endi hozir? Сука, asabni buzadi mana shunday qilib. Ishlamay. Mana qaranglar. Xo'sh, 48.25. 100. Bilaman, baribir o'tmaydi. No, qilib ko'raveramiz. 45% bilan. Ye, ana salomat, o'tibdi. Чё, бля? Case 2dan 99lik case bormidi? Ha, 98lik qanaqa ekan bitta ko'raylik, mana shuni ochib yuboramiz agar yaxshi bo'lsa. Ye, ye, faqat epiki bu. Faqat epiki 10% бля. Mana shu bizga kattasini berish bir azobda. PUBG'da bor, Apple dropda bor. 12% 58 tushishi. 12% 44 tushishi. Gap yo'q. 6% ekan 45 tushishi. Bizga mana kattalarda qani bismillahirrohmanirrohim. Mana 2% ham qaranglarda. Qaniydi? 5% 87. Da, блядь, musor prям. Eng pastdagilardan berdi. Mana qaranglarda bergan narsasi. Mana shuni berdi-ya bizga hozir 41 da. Voh, блядь. 43 53, 43 53. Siqirib bosilmayotganini qaranglar. O'yin qiladi-da, ataylab. Asab buzishim kerak-da, shu yangilashim kerak, to'g'rimi? Upgrade yaxshi o'tib beryapti-da o'sha 43 43 53. 43 53. Bu safar kattagina risk balansni bir to'la oqizmoqchiman jigarlar, to'g'risida o'sha u jonga tegdi-yu, bermay, bermay asabni buzib. Yo! Yo, nima bu? Ye, nima bu? 20% bilan o'tib ketyapti. Ye, qandaydir bagimi bu? Ye, onangni. Ye, qanday o'tib ketdi bu? Ye, бля. 33% bilan. Voy бля, o'sha bu safar oqizdi. Короче, jigarlar, to'xtanglarda. Bitta narsa qilaydi. Bu akkauntga ban bermagan hali. Хотя 60 chiqaraylik. Juda tushunmadim man qanday qilib bunday bo'lyapti, tushunmadim-u. Men tushunmay qoldim, lekin qandaydir bug bo'ldi menimcha. 43 200 ga 204 ga o'tib ketdi-da, prям 20% bilan o'tib ketib qoldi. Men shunga просто shok bo'lib qoldim. Menga bunaqa narsalardan omad kelmasdi-da, 52. Ha, opamiz. Shu yangilash yoqmayapti-da, shu ishlayversa-da 52 6. 52 6 ni tikamiz. Bu yoqdan 200. Purte, purte, bum. Bu safar mana buni qilamiz. 24% bilan endi 100 million foiz o'tmaydi. Da. To'xtanglar. Bu bonuslar emas. Pul pastni ko'raylik, pul pas, balki ko'tarilgandir. Hech shu pul pas qiziqmay ham qo'ydim. 455 ta nomimiz bor ekan. Chunki qiziqmayotganim sababi yaxshi narsa bermayapti pul pas. 7-urvenda cho'tki narsa berardi, lekin afsuski hozir 100% oqizadi. Da, обязательно 10 UC. Qaranglar, tepani ochganimda ham 27 UC, o'rtani ochganimda ham nima edi o'rtani ochganimda? Lazer. O'rtada lazerka yo'q-ku bu yerda. Ha, mana 15 UC. Ko'ryapsizlar, mana shunaqa foizi katta-katta narsalarni qo'yib qo'yapti-da faqat. 10 UC nechi balans bo'ladi o'zi? 17 balansdan nima qilamiz? Upgrade qilamiz. Upgrade juda menga yoqib qoldi. Ha, sifat. 17 ni 17 17 38. Xo'p, bu yoqqa o'tamiz va buni 100 ga qilib ko'raylik. O'xshamasligini bilaman, uni baribir qilib ko'raveramiz. Da. Короче, jigarlar, 31 minutlik video bo'ldi. Hali bizda 3 ta akkaunt bor edi va promokod bor, lekin cho'ta o'tgan video ham kam prosmotr yegani uchun, o'shaning uchun haligi qilmadim. 30 katta minut bo'lib ketyapti. O'shaning uchun tugatamiz jigarlar. Like bosib ketinglar, obuna bosib ketinglar. Iltimos, 300 taga ozgina qoldi. Telegram kanalga o'tib olinglar. Telegram kanalda stream bo'ladi ertaga, Xudo xolasa. Haligi 60 UC'ni bersa o'ynayveramiz streamda agar. 100 ta like bo'lsa 100 lobby ochib yuboraman. To'g'ri, 100 ta like ko'p, 60 UC ham kam, lekin qo'ldan kelgancha jigarlar. Hammaga xayr. Поддержка qilayotganlarga dush rahmat.